Xayrli kun, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Biza bugun judayam muhim kun bizada. Nega desanglar, qizimni qulog'ini teshyapmiz. Yana bitta o'zimiz emas, jamoa bo'lib teshyapmiz. Jiyanlarim ham kelyapti hozir. Hammaligisiga chiroyli qilib ziraklar taqib qo'yyapmiz bittada. И manimcha, Bekzodovnani hammanglar tanisanglar kerak. Uyga kelib, o'zlari zo'r ziraklardan taqib qo'yadilar. Qaranglar. Bular hammasi американский хирургический сталь. To'g'rimi? Mana judayam chiroyli zirakchalar. Endi sizlarga farqini aytadigan bo'lsam, mana bu mana oddiy турецкий zirak. Buni farqi orqasida mana bunaqa narsasi botadi, bilasizlar. A mana bu kichkina qizchalarga taqsanglar, orqasi botmaydi, keyin pistolet otganda umuman ovozi chiqmas ekan. Ko'rasizlarmi? Keyin bu quloqni yomon ham qilib. И shunaqa chiroyli bo'ladi. Har xil ko'rasizlar. Mana odatda oddiy dumaloq bo'ladi.